Chidasa bo'ladi. Anu muammolar nima bo'ldi? Qaysi? Layli bilan Anvar muammosi. Ular hal. Bu oila bilan hammasi tugadi. Rostdanmi? Ha. Ha, aytgancha, sen tezroq narsalarni yig'ishtir, ketamiz. Voy, qayoqqa? Chet elga ketamizmi? Chet elga. Uyga qaytamiz. Uyga? Ha, uyimiz shu yerda-yu. Ota-onam bilan deyapman. O'zimiz uyga qaytamiz. Tushunmadim. Bu qarorni bir og'iz men bilan maslahat qilmaysizmi? Balki ruxsat so'rashim kerakdir. Bu gapni dadam aytdilar. Dadamni gaplari muhokama qilinmaydi. Meni o'zimni rejalarim bor edi. Dugonalarim bilan bir haftaga Turkiyaga borib dam olib kelmoqchi edim. Hech qayerga ketmaysan. Ha, lekin Hey. Men senga nima dedim? Hech qanaqa lekin pekin yo'q. Tezlash. Hoziroq ketamiz.